Assalomu alaykum. YouTube kanalimga xush kelibsiz. Bugungi videoyimiz dunyodagi eng uzun bo'yli qiz haqida. Bugungi kunda Guinness kitobiga kirgan dunyoning eng uzun bo'yli qizning ismi Rumaysadir. Rumaysa Turkiyada yashaydi. Hozirda u 24 yoshda. Bo'yining uzunligi 2 metr 13 santimetrdir. Kilosi esa 90 kilo atrofida. Rumaysaning aytishicha, u tug'ilganida geni mutatsiyaga uchragani aniqlangan va bu uning bo'yi o'sib ketishiga, undan tashqari mustaqil yurish qobiliyatini yo'qotishiga sabab bo'lgan. Geni mutatsiyaga uchragan Rumaysa dunyodagi 27-chi inson. Undan oldin yana 26 kishida bunday holat kuzatilgan. Rumaysaning aytishicha, bo'yi uzunligi uni odamlar orasida uyaltirmas ekan. Hatto u odamlar orasiga kirganda o'zini mashhurlar kabi his qilar ekan. Chunki odamlar Rumaysa bilan rasmga tushmoqchi bo'lishar va to'xtamasdan savol so'rashar ekan. Bu holat esa Rumaysani juda ham xursand qilar ekan. Rumaysa 7,5 oylik tug'ilgan va bo'yi 58 cm bo'lgan. Tengdoshlaridan uzun bo'yli ekanligini farqiga borguncha u o'zining bo'yiga o'rganib qolgan ekan. Hozirda u 51 razmerli oyoq kiyim kiymoqda. Turkiyada 51 razmerli oyoq kiyim yo'qligi uchun Rumaysaning oyoq kiyimlari Amerikadan olib kelinar ekan. Rumaysaning eng sevimli mashg'ulotlari kino ko'rish, kitob o'qish va veb tasarrum o'rganishdir. Rumaysaning eng katta maqsadi o'zining yangi veb tasarrum loyihasini yaratish va astronomiya bilimini olish ekan. Rumaysaning aytishicha, hayot bu orzularni ro'yobga chiqarish uchun bir imkoniyat. Hayot bergan imkoniyatlardan foydalanish va qanday holatda bo'lsa ham hayotdan hech qachon voz kechmaslik va tik oyoqda turish ekan. Rumaysaning insonlardan iltimosi, o'zi kabi nuqsonli tug'ilgan insonlar hech qachon hech qayerda kamsitilmaslik va doimo ularga ham oddiy va sog'lom odamlardek muomalada bo'lishlarini istaydi. Videoyimiz yoqqan bo'lsa, kanalimga obuna bo'lishni unutmang. Butun hayotingiz davomida sog'liq sizni hech qachon tark etmasin. O'zingizni ehtiyot qiling.